Hamiga assalomu alaykum. Bugungi video obzorimizda Olmazor tumani Mevazor yangi mahallada joylashgan 630 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Video obzori ko'cha tarafdan boshladik. Ko'cha tarafdan imoratni ko'rinishi. Fasadlariga atachenti ishlatilgan, toza sifatli qurilish mollaridan foydalanib sifatli qurilgan uy. Darvoza xonadan kirib kelamiz, navest tagida 4ta katta mashina sig'adiganlik joyi bor. Sokillariga ham ahamiyat berishingiz mumkin. Mramor toshlari ishlatilgan, hovlining ko'rinishi. Asosiy binoda 3ta o'rin podval, 1-chi va 2-chi qavat va yana yon taraflarda 2ta bir qavatli imorat qurilgan. Hovlining etagidagi bir qavatli imoratning ichida zal yotoqxona, alohida o'zini yuvinish xonasi bilan va bu joyda basen bilan turistik hammom joylashgan xonaga o'tiladi. Hovli tarafdan imoratning ko'rinishi o'rtada katta joy, yashil hudud uchun ajratilgan. Hovli tarafdan fasad qismining ko'rinishi. Hovlining etagida joylashgan bir qavatli imoratdan boshlaymiz. İmorat ichiga kirib kelamiz. Eng chetdagi xonalarni ko'rsatib, tushuntirishni boshlaymiz. Bu joyda bir qavatli imorat uchun alohida yuvinish xonasi joylashgan. Yotoqxonaning ko'rinishi bu yotoqxonaning razmeri 5x5. Neoklassik uslubida remont qilingan imorat. Zalning razmeri uzunligi 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bir qavatli imoratga kirganimizda chap tarafda yotoqxona bo'ldi, to'g'rida zal, o'ng tarafda turistik hammom bilan basen joylashgan. Basenning ko'rinishi chuqurligi 1 metr 60 santimetr. Turk hammomi hali oxirigacha bitmagan. Yonida dushovoy bor. Va bu joyda yozgi kuxnaga o'tiladi. Demak, hovlida 3ta imorat qurilgan bo'lsa, shundan 2tasi bir qavatli va asosiy bino 3ta qavatdan iborat. Bu bir qavatli binodan 3 qavatli binoni ichiga kirsa bo'ladi. Ya'ni bu joyda yozgi kuxna joylashgan, tandir, 2ta qozon joylashtirilgan. Endi bu joyda oshxonaga kirib kelamiz. Kuxna garniturlari yasatilyapti. Xudo xolisi azgina vaqt qoldi. Bir hafta mobaylida texnikalari bilan jihozlanadi. Endi asosiy binoga kiramiz. Birinchi qavatda zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel joylashgan. Shularni bo'lishi uchun bu joydan ko'rsatamiz. Paradniy vход shu joydan. Asosiy binoga kirish. Asosiy binoga hovli tarafdan kirganimizda to'g'rida zal joylashgan. Zalning razmeri uzunligi 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Tüplü bolları ot kızılgan kolektorları şu joyda. Zalı yonida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor.
Demak, birinchi qavatda zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, alohida o'zini yuvinish xonasi bilan. Va bu joyda biz oshxona tarafdan kirdik. Chap tarafda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Endi imoratni ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatga ko'tarilayotganimizda mana shu joyda ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Hozir yuvinish xonalarini ko'rsatmayapman. Sababi ichida azgina ishlari bor, hali tugallanmagan. İkinci qavatga ko'tarilganimizda o'rtada xol. Uchta yotoqxona yonma-yon joylashgan. Yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu xonaning ichida ham yuvinish xonasi joylashgan. Bu joyda garderobni uchun mo'ljallangan xona bor. Bolalar uchun ajratilgan ikkinchi yotoqxona. Bu joyda ikkita xona yonma-yon joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan ikkinchi yotoqxonaning ichida dars qilish uchun sharoitlari yaratilgan xona joylashgan. Garderob uchun ajratilgan xonaning ko'rinishi. Razmeri 4x3. Demak, ikkinchi qavatda 3ta xona bo'ldi. Shundan bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona va oldidagi 2ta xona bolalar uchun ajratilgan. Eslatib o'taman, birinchi qavatda oshxona, birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Imoratni podvol qismiga tushib kelamiz. Imoratga tushganimizda chap tarafda bitta xona trenajyorlar uchun ajratilgan. Yana bitta xona butun mavsum uchun katta garderobni. Davashni kinoteatr uchun mo'ljallangan xona. Hamma simlari tashalgan, Wi-Fi simlari bor, proyektorlar uchun simlari tayyor. Aytib o'tganimizdek, hali azgina ishlari bor, oxirigacha tugallanmagan uy mayda-chuyda ishlarini bitirib berildi. Bu joyda xalqning komnati uchun ajratilgan joy. Konservatsiyalarni saqlash uchun. Va yana bitta xona kotelni uchun ajratilgan. Ikkita nemetskiy dokontorni kotel va 200 litr sig'imga ega bo'lgan suv uchun bo'ldir. Demak, ko'rsatgan joyimiz Olmazor tumani, Bemazor yangi mahallada joylashgan 6 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metr. Hovlini ko'ringlar. 2ta bir qavatli imorat. Hovlining etagidagi imoratning ichida zal bilan yotoqxona alohida qilingan va imoratlardan bir-biriga o'tiladi. Romlarni qalinligini ham ko'rishingiz mumkin. Qalin romlar o'rnatilgan. Umumiy
xonalarning soni 7 ta bo'libdi. Undan tashqari yana 2 ta xoli bor. Bu uyga qiziqarganlar 99856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.